Comeback, comeback. Lady bilan jentelmenlar, hammalarga assalom. Mana уже comeback qildik. Ya'ni охрана ga ham bir kelib ketaylik dedik. Assalom, братан, чёткий misiz? Men kelganimdan keyin o'zi hamma yoqda контроль qilishim kerak edi. Sizlar haddinglardan oshib ketibsizlar. Aytishdi menga. Well, I didn't love it that much anyway. Thanks for the clean up. Jag'ingni Oh, you yop. need that? Yeah. Sure, go ahead. Kallasidan tushib ketib qoldi. Fresh start, I guess. Thanks for the careful work. Jag'ingizni yoping, братан. Hozir o'ziznikidan ham bitta yeysiz. Mana Well, I Tyson, didn't love it that Tyson much anyway. Thanks for the tatuirovkasi. clean up. Tysonmisiz? Fresh start, I guess. Haqiqatda Tysonmisiz? Tyson emas ekansiz. Bitta удар ga yaramadingiz вообще. Keling. Sizga bitta zo'r чёткий yordam qilay. Va sochingizni mana shu mashinlari jinday yo'q ekanda, mashinlar jinday. Men ashunga yangi o'zimizni sartaroshxonadan zo'r narsa olib kelganman. Cool. I'll rock qilamiz. these new locks proudly. Ham sartaroshlik, ham securitylik qilamiz. Hey, free hair growth. Thanks for the makeover. Jim tur. Ye, soqolli qani? To'g'ri, soqol ham qo'yamiz shekilli. Братан, soqol. Cool. Nice find. I hope it's useful to Jag'ingni you. yop. Hey, a new look. Ko'p Thanks for the gapirsam fresh bunday style. qilaman man. Bunday qilamanda asabim Cool. I was buzilganda. thinking I Bunday needed a trim turib, anyway. bo'ldi, mashinaga kirib ketasan, tur yo'qol. Am I getting in? Tur, tur yo'qol. Thank you Bor. kindly. I'm honoured to be welcomed in. Yo'qol. Qani, keling. Siz ana undamisiz? Baba baba ya hida he baba oppa. O, oppa. Opacha. Sen nima qo'ling nima muammo hozir? A, bumi? A, keladi bu. Hozir yonimga kelsin, ko'rsataman bunga. Siz ketib qolmay turing, mana shu gacha keling, oxirigacha siz bilan gaplashadigan gapimiz bor. Opa, mana qo'lingizdagini bering-da. Qo'lingizdagini bering. Oh, you need that? Sure. Mana shu sizdan bitta shunday derazacha ochib qo'ysam, jinday teshikcha. Xafa bo'lasizmi mendan? Xafa bo'laverasizmi? Xafa bo'lib qolasizda, shuning uchun mayli opa, endi kiravering, oyog'ingiz Thank you teshira olmayman. kindly. I'm honored. Lekin manaqa narsalarni olib kirmang, xo'p? Mayli, buni men xona harramiga asradim. Mana shu kelsa peshonachasidan yeydi.